Assalomu alaykum barcha-barchaga hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanali. Xudolasa bugun o'rtoq Farg'ona Qo'qon mashina bozorida yuribmiz. Sizlarga narxlarni mashina qilib ko'rsatgan o'rtoq. Qo'qon shimol kuchli bo'lyapti, ancha-muncha vishir-vishir bo'lib qolsa o'rtoqlar, aybga buyurmaysiz. Mahmudjon sizlar bilan birgalarda kanalga like bosib, obuna bo'lib, aka kommentariyga yozib qo'yasiz. Mana o'zimiz akaxonlarimiz. Nima gap aka? Chiqaryapsizmi aka? Ha, chiqaryapmiz-da. Nima qanaqa bo'lsa? Chiqaryapsizmi? Rasid dedik, sehrlik. Hali bu narxlar qanaqa bo'lyapti aka? To'lovlar. Qimmat marzon. Qimmat. Narxlar qimmat. Hozir oladigan bo'lsa sotadigan. Ha. Sotsa ham qimmat bo'ladi. Hozir sotib turib, bahorda oladigan bo'ladi, xudo xolasa. Mana shu tamam. Qaysi kanal aka? Mahmudjon siz chiqaring. Bo'ldi. Yes, icho mana o'zimiz akalarimiz kelyapti aka. Xullas. Nima xizmat bo'lsa yozaverasizlar. Ertaga Norinda ko'rishamiz, indinga Anjonda ko'rishamiz, yakshanba yoki Farg'onaga yoki Namanganga boradi. Do'stlar, green karta masalasi bo'yicha ko'pchilik gapiryapti o'rtoqlar. Green karta уже 5 kunlikdan vaqt qoldi. Tezroq harakat qilib qo'yinglar. Akalarimiz hammasi dokumentlar tashib beryapti, o'tkazib yotibmiz kuniga 5 ta, 10 ta qilib. Shuning uchun Amerika ketish orzuinglar bo'lsa, niyatinglar bo'lsa o'rtoqlar, riskavat qilinglar. Ushbu nomerga Telegramdan, WhatsAppdan yozsanglar, shaxsan o'zim yordam beraman. Mahmudjon Bratchka desanglar, tamom akalar, Bratchkalar uchun doim qo'llab-quvvatlab like bosib qo'yinglar. Green card masalasi bo'yicha Telegram, WhatsAppdan yozsanglar, mashina qilib ma'lumotni tushuntirib beraman. Aka, bundan oldingi videolar ko'rsanglar, ma'lumotlari bor do'stlar. Xudo xolasa aloqaga chiqasizlar, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar akalar, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum aziz vatandosh akukalar. Moskva-Toshkent yo'nalishi bo'yicha navbatdagi UzAvtotrans Ofitsialni Ressiyaviy gospodarstveni avtobusimiz mana Moskvaga kirib keldi aziz vatandoshlar. Bugun 20-oktyabr aziz vatandoshlar, mana Moskvadan Toshkentga qarab jo'nab ketyapmiz. Avtobusimiz posadkaga qo'yildi aziz vatandoshlar, mana. Avtobus lyuks, komfortabelni avtobus mana. Zaryadga qo'yadigan joylari hamma yo'q ishlab turibdi akukalar mana. Like, podpiska bosib qo'yinglar, videolarimizni podelitsiya qilinglar, xalqimiz ko'rsin aziz vatandoshlar. Tanlovda adashib qolyapsizlar akukalar, tanlovda adashmanglar. Bizning avtobuslar Ressiyaviy, to'lka bilet bilan o'tirasiz, bilet bilan ketasiz aziz vatandosh akukalar mana. Komfortabelni avtobuslarimiz akukalar. Tanlovda adashib qolmanglar. Like, podpiska bosib qo'yinglar, videolarimizni podelitsiya qilinglar, xalqimiz ko'rsin akukalar mana. Klientlarimiz mana turibdi mana yerda mana hozir pasatkani boshlaymiz. Shafyor akalarimiz ham 17 yil, 18 yil, 20 yil tajribaga ega bo'lgan shafyor akalarimiz mana sizning xizmatingizda bo'ladi. Like, podpiska bosib qo'yinglar. Metro Novoyasinova, avtostansiya Novoyasinskiyadan ketadi mana avtobusimiz. Yangi UzAvtotrans avtobuslari. Musofirlik yurtdoshlarimiz, sizlar uchun Ummat sovg'alar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab kelgan xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalaringizni va boshqa yaqin insonlaringizni she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Bo'ldi aka. Hurmatli vatandoshlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Mana sizlarga mashina. Shuncha turibdi. Sizlarga Nexia 2 dan boshlayman. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Uchta joyda kraskasi bor, hurmatli vatandoshlar. Mana sizlarga oldi orqa tonirovkalarni qilib qo'ygan, motorlari ukam sons tramblyor deyapti. Xo'p, Espero kalpaklar, balonlar ham charm xum. Akalar. Aha, hamda avtomashinaning salonlari. Mana sizlarga простой салон, Linonum Polik, chexol 251 ming yurgan. Tarpeyda bu tomonda bar ana holatlari. Oldiga ruxsati bormi? Yo'q. Oldiga ruxsati yo'q. Eplasanglar yuraverasizlar. Epla olmasanglar akalar shilib yuraverasizlar shu. Hamda mana chiqib tushish joylarining holatlari, ichki salon chexollar, fotologlarimiz ko'r. Video registrator, zadniy vid kamera. Yoping, yoping, yoping. Motorlarimiz akalar mana ko'ringlar. Tramblyor motor, bez gidravlika mashina. Padranich choklar. Aka, oldi yaxshimi? Motor xadavoy korobkalari. Chotki. Benzin gaz yuraveradi? Benzin gaz yuraveradi, muammosi yo'q, hamma yo'q chotki mana. Hurmatli do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinishi, bagajlari, yaxshi. O'ng tomonidan ko'rinishi ham choklari. Temir metan, hoppa. Temir metan gaz baloni bor. Zapas balon yo'q, pollarining ko'rinishi. 5800 kami bor. Variantchi variant. Variant bormi? Barter chaki. Barteri ham yo'q, varianti ham yo'q, 5800 kami bor. Bankchi ko'radi, 3000 3.5 ming puli bo'lsa-ki.
Bozor kıldın mı bunu? Neş bilgi vermediniz? 55 ke? Nömer de aydın? 91'li 138 37 37 Hürmetli vatandaşlar, telefon kılışlar mümkün 5500 güken berilmedi demekte. Aka bozor izbersin. Lasetti'den korset yapma. Lasetti'den amirat işe koruyor dediğinlerdi. 2013 yılı işler çıkarılırken mokri svette. 3. pozisyon avtomat karobke. Kraska kanak hakim? Top toz yürgen için. 149 bin yürgen kraskası top tozu. 1.6 motor gazı bor dostlar. Ana korunuşu holat padranikleri ve bu tamamen korunuşu holatları. Aka yürgen özünü ki? Cevap. Teknik holatı da kamçili? Umuma yok. Zapas balonları hem düşmeyen, balonlarımızı koruyup sorduğumuz, sakatiskelerin kolatı hem de avtomaşiyen ve neslerge oldu orka plexler tanırofka kılıngan. Dostlar, yeşiklerimiz afşipki kotarıp şürküç, aquaprint, tarpeyde, aha avtomat karobka, bar, orkota monsiginya, kolat korunuşu patologları ve çoklar görüp, bahasını bizde birazlar. Yaxşı, hem de bu tamamen dostlar, çıkıp şu joyların korunuşu kolatları, içik salon, aha. Yaxshi, hamda hurmatli vatandoshlar, ko'rilar choklarini. Temir metan gaz balon, zapas balonlar tushmagani mukam deyapti. Chista tozasidan, idealidan Lasetti so'raganlarga, borana 1.6 avtomatidan so'ragan birodarlarimizga qaranglar, tiniq mashinalar ko'pda Qo'qonda. Mana, qimmat lekin. Narxini qancha deyapsiz? 11 ming kami bor. Variantchi. Assalomu alaykum aka, charchamaysizmi? Ko'zingizsiz. Rahmat. Faqat naqd kami 11 ming kami bor. Barterchi. Barteram qilaveramiz. Barteram qilaveramiz. Bankdan pul olsa? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Bozor nech pul qildi aka? Hali qilgan. Nomerni ayting. 90li. Aha. 564. Aha. 6220. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Salomlar bo'lmoq aka. Bo'ldi. Gapirib qo'yinglar endi. Qozog'istonga aylanganlik salom. Aha. Yashang. Qalay bu bozorda aylandinglarmi? Yaxshi. Zor mu ki? Çöt kimi? Bulur abi. Maşnanı alıyorlar. Sokkanı gıyılar değil mi? Kokon şamalıyım sekin boşanı yaptı ortalar. Benim orkeli uğraştılar. Nexia 1, 2007. Bu fiyer korasından zakas kılıyordular. Kut dışına kastan dostlar. Kaymak renk. Uçta detaylı cihan kraskası vardı yaptı. Ona kadar strajını imezdeyken. Balonlarımız 14 razmer balon. Bana sizlerge görünüşü. Hala attık hani. Ürgen yem hal sorayım ana kadar. Tramblyor motor, gazı bor dostlar. Hani padranoklarını hem koruyor sizler. Moşta biz gidravlik ya. Çokları ona sergiye görmüş. Ve o şey sizler sürüken bu sürü tırlar. Şamal kuşlu böyle yaptı. Okeyler. Olat. Motor tramblyor. Ayıtı bütkendik. Tramblyor motor. Hem de avtomaşiyenin balonları bana sizlerge görmüşü. Olatları. Hop. Salon kısımları mükemmelerge. Lenonum, Sijen Cihul. Hake motor, kadavoy, karobke. Zora. Oladigen minadigen. Peçkeler işleydi. Qayerda ki maşini? Qumtepa. Mana dostlar orqalarini ham ko'rinishi. Hamma yo'q zo'r. Yuraveradi, peçkeler işleydi. Behijolat jiyon deyapti. Hozir orqalarini ham ko'rsataman akalar sizlarga. Mana ko'rinishlari hamda avtomashina ham tomondan chiqib tushish joylari, holatlari, sideniya, patologlarimiz ko'rinishi. Bo'laveradi. Va vatandoshlar ko'rdilar. Temir metan gaz balon. Choklarining ko'rinishi hurmatli do'stlar. O'ng tomondan ko'rinishi holatlari. Pollar ukam deganlarga zapas balon, damkrat kuluch pollari. Pulini ham chiroyli qilib beraman demoqda. Narxini qancha deyapsiz boy aka? 5.5 kam. 5.5 kam bor. Variantchi. Barterchi. Teogada Matizgami qilaveramiz-a, bankga beraversiz kerak. Naqdga bozor qilmadimi pul? 51. 51 ga bermaysiz. Telefon nomerini ayting. 90 kodi bilan 48-11-32. Bozoringiz bersin. 2700 kodi kraskasi bordi. Dostlar 5100 qilishdi berilmabdi. Nomerga murojaat qilasizlar. Vaziyatga qarab mashinani olib ketaverasizlar. Yengil-yengil akalar. Aloqaga chiqinglar. 2013-275000 yurgan kraska kapotda chap qanotda bor demoqda o'rtoq. Rangi oppoq. Mana sizlarga signalizatsiyalarni o'rnatib qo'ygan. Moshina video registratorlarigacha bor. Avtomashina mana sizlarga oldi tomonlari ko'rinishi istaralar. Qayerda aka moshina? Moshahar aka. Motor, xadavoylari qanaqa? Ha, yaxshi, yangi qilingan xadavoylar.
Gibrit motor, hammasi yaxshi, xadovlar yangi qilingan do'stlar, gidravlikasi bor. Qarashlari, padraniklari, tomonlar ko'rinishi. Oldi, usitir yechilganmi, yechilmaganmi aka? Yo'q, nasini bilmaysiz. Benzin gaz yuraveradi. Benzin gaz yuraveradi do'stlar. 14 razmer balonlarimiz Espero kalpaylar. Hamda avtomashinaning u tomonidan salonlari, linonim polik, sidenye chexol, bar, torpeda, magnitofon, ichki salon, patologlarimiz ko'rinishi hamda akalar ko'rib turibsizlar, video registrator. Luks salon, stokalarning ham holatlari ko'rinishi bo'laveradi. Flexlar tortilgan, hammasi joy-joyida. Hamda do'stlar, mana chiqib tushish joylari, ichki salonlarning ham holati. Moshni qilib telefon qilaverasizlar, konkret qilib pulini qilmayman ukajonim demoqda. Hamda avtomashinaning mana choklarining ham ko'rinishi, holatlari. Temir metan gaz balon, zapas balon. Pollari sizlarga ko'rinishi. Mana pol qismlar. Narx qancha aka buni? Narx qancha? 6300 aka. 6300 kami bor. Variantchi. Pul zaril o'rtoqlar 6300 kamini qilib beramiz. Barter chaka barter. Barter. Bozor qilmadimi buni? 5000 qilib ketishdi. Bermayapsizmi? Oz qoldim ish qilib. 58 lar oxirida aka. 58 lar oxirida. Nomerni ayting. 91li. 91li. 91. 691. 02 42. Aka bozoringiz bersin. 2013 yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi top toza do'stlar. Yurgani 116 ming yurgan. Rangi oppoq, prostoy salon do'stlar. Mana sizlarga. Aka dokumentlari qanaqa? O'z nomingizda muammosi yo'q. Endi texnik holatichi. Biro 6 motor o'rtoqlar erkagi motorda, hamda gidravlikasi bor. Antspris, padranik va choklari mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Mana sizlarga bu tomondan ham ko'rinishi, bu holat padraniklari. Yaxshi. Hamda avtomashina do'stlar, mana balonlarimiz ham ko'ryapsizlar holatini. Xo'p, salonlarimiz, prostoy salon. Linonim qilamiz, poligi bor. Sidenye, chexol, bar, torpeda, orqa tomon patologlarimiz holati. Yaxshi. Aha. Va vatandoshlar, ko'rishlar mumkin. Mana chiqib tushish joylari, ichki salonlarimiz ko'rinishi. Yaxshi. Orqa tomonlari ham mana tanaqagan, lekin akalar ko'rdilar choklarini. Petno rixtovka ham yo'q. Petnosi ham yo'q, rixtovkasi ham yo'q. Do'stlar, zapas balon, damkrati, pollari mana. Ko'rishlar mumkin holatlarini. Yaxshi. Pollarda ancha-muncha zangi bor. Narxini qancha deyapsiz? 7500 kami bor. Variantchi? Variantga yo'q. Barter chaka, barter. Barter qilib yuboramiz. Bank qilib berasiz kerak-a? Bozor qildimi buni? Yo'q. Bo'ladimi? 7 ta pastda bitta mashina? 7 ta pastda. Tepasida nomerni ayting. 97. 97-li. 501. 501. 47. 47-44. Sog' bo'ling aka. Do'stlar, 7500 kami bor. 7 ta past ukam bitmaydi demoqda. 2013 116 ming yurgan top toza mashina. 2009 kraska u yerda bu yerda bor ukam demoqda. Qop qorasidan yana bitta Nexia 2. Ko'rilar chaqa jonlarim. 14 yumshoq balon, o'sha Espero kalpak o'rtoqlar. Yurgani qancha edi aka? 314 ming yurgan. 314 ming yurgan vatandoshlarim, hamda salonlarimiz, linonim polik, eshiklarimiz mana sizlarga, afshubkalari ko'tarib tushmishlari, sidenye hol, bar, torpeda, ichki salon, orqa tomon patologlarimizni ko'rinishi. Motor, xadovoy, korobka. Top toza. Rasxodlar yo'g'a. Qayerdagi mashina aka? Bog'dod tumani. Bog'doddan juda ham ko'p akalar obunachilarimiz. Biro 6 luks konditsioner ekanda aka. Full pozitsiyasidan o'rtoqlar, o'sha eng vishchi sortidan. Oldi pechatmi aka? Nima yechilmagan? Pechkalar ishlaydi. Konditsionerchi. Ishlatishdi. Buni nima aka, fotoradar emasmi ishqilib? Urib ketmasmi yo'ldi? Teng-teng qilib. Video registrator udaridan ko'rsatyapman akalar, ko'ringlar-da. Bu ham video registrator, ham antiradar. Shunaqa mi aka? Nechta pul bu? O'zi mana uni. Mashinani olganga podarka qilaman.
Ana bo'lmasa, mashinani olganga padarka, orqa tomonlari ham ko'rinishi, plexar, patolog, sidenya, yurganini ham o'z ko'zing bilan birachka bir ko'rgin deganlarga 314561 km. Kilometr. Gap yo'q. Xo'p, orqalarini bir ko'raylikchi. Akalar, pollarini Bag'dod tumanida. Ana do'stlar, ko'rishlar mumkin. Chiqib shu joylari, salon patologlari. Gap yo'q. Va do'stlar, temir metan gaz balon, qozonlari mana orqa tomonlari, zapas balon tomonidan choklari, tepa qismlari. Pollarini ukam deganlarga ana ko'rishlar mumkin holat choklari. Buni ham oplagan ekan, sekin asos yig'ilib. Gap yo'q. Nech bildingiz bu narxini? 5 ga o'tib beraman. 5 kami bor. Variantga? 5 chapcha kami bor. Qancha? 43 ming bo'ldi, aka, 44 ming. Yo'q, 45 dan balandroq. 45 dan balandroq. Faqat naqdga. Barterichi. Barter. Telefon nomeringiz? 93. 93-lik. 692. 52-55. 58-55. Aka, bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. 300 ming yurgan, 2006 stanoviy svetda do'stlar. Nexia 1 mana sizlarga ko'rinishi, holati. Kraskasining petnosi bor xolos, tekshirtirib olish o'radi demoqda do'stlar. Mana balonlarimiz ko'rib turibsizlar. Yangi tishlari ham ketmagan ekan o'rtoqlar, samama degan balonlardan. Holati. Avtomashinani uka jonim deganlarga ko'ringlarchi, tramblyor motor. Gidravlikasi bor. Antipress. Davlik. Holati, choklari hamda bu tomondan ko'rinishlari. Mana. Oldi orqa pechat ukam deyapti. Petnosi bor xolos demoqda akalarimiz, gazlari bor. Benzin ham yursa kerak. Xo'p. Sizlarga ko'rinishi balonlar o'sha 14. Akalar hamda salonlari mana. Aka, qayerda kiydi mashina? Bag'dodning mashinasi. Motor, xadavoy, korobka. Mana do'stlar, ko'rdinglar. Kamchilik yo'q aka. Dokumentlari qanaqa? O'zlarida. Dokumentlari o'zlarida. Bitish umuman muammo emas. Yaxshi. Hamda avtomashina do'stlar. Mana orqa tomonlarini ham ko'rsataman. Ancha-muncha riftovkalari bor. Bu tomondan ham ko'rsatib qo'yay sizlarga. Eslatib o'taman, Qo'qondamiz, jigarlarim like klassni bosib qo'yasizlar. Hamda mana choklarining ham ko'rinishi, hop, temir metan pollari, zapas balon ko'rinishi chap tomondan aka jonim deganlarga mana chap tomon holatlar. Yaxshi. Pulini hozir so'raymiz-da, akam, hali so'ramadim. Pulini so'raymiz hozir. Narx qancha? Narx 6.5 ga ham bor. Variantchi. Variantchi. Barterchi. Faqat naqdga. 57 ming bo'lsa, lekin nechchi? 6.5 ga ham bor. Nomerni ayting. 33-lik. 677-85-85. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. 6500 kami bor akalar. Mana sizlarga stanoviy svetda Nexia bir akalar. Ey akam, nima gap? Charchamayapsizmi? O'zimizni brat. Gap yo'q, bosing gazini bosing. Yangisidan akalar, 2015 dan. Bilasizlar, Nexialar 16 gacha chiqqan. 130 ming yurgan, kraskasi toza, rangi oppoq do'stlar. Mana sizlarga ideal holatdagi Nexia 2. Xo'p, aka, petno riftovkachi yo'qmi? Yo'q. Balonlarimiz charm xo'rtolar, qimmat balondan, o'zingizlar bilasizlar. Salonlarini bir ko'rsatib o'tgan deganlarga luks salon o'rtoqlar. Mana ko'rinish avtomashinaning holati, ichki holatlari, ko'rinishlari. Aha, orqa tomon patologlarimiz, hamda avtomashinaning stoklari ham ko'rinishi. Bularlar. Salonlarimiz luks salon. Gazi bormi aka? Bor. Temir metan gazlari bor. Gaz, benzin yuraveradi. 1.6 lüks konditsioner. Mana do'stlar, ko'ringlar holatlarini. Endi texnik holatini so'ramay qo'yray aka. Ideal desak bo'laveradi. Texnik holat to'g'riman, nimasi yo'q, chunki o'rtoqlar yili ham yangi, yurgani ham oz. Dokument shu yerda bitaveradi. Dokumentlar shu yerda bitaveradi o'rtoqlar, bexijolat telefon qilasizlar, mana salonlarimiz, patologlarimiz va avtomashinaning vatandoshlar ko'rinishi, aha, o'ng tomondan ko'rinishi, pollari, do'stlar, ko'ringlar holatini, top toza. Narxini endi kelishtirib aytingchi aka. 7600 dan o'tib beramiz. 7600 kami bor.
Telefon numarı da ayıttı. 90'lı. 587-1990. Pazar kımadın mı? Pazar kımadın mı? Öyle ki. Hop, sağ ol bari. Selam olun. Karşıma yaşım ki. Sizden mi bu? Hoş bayı mı? Kim bir rızı? Bu oldu ki hop. Yine bitti. Nexia 1. 98 inç ilişkiler çıkarılırken. Maşını polni asıcı bugün hükümde yaptı bana. Hoppa okuna. Korunuşu halatı. Balonlarımız yem korunuşu. Nexia 1 sorarken brotherlarımız yem. Ooo bakar hazır soruyumuz. Balonlarımız Greenlander balon. Dostlar 13 razmir balon. Motorları benimce tremblör bosa gerek. Hoppa. Tremblör motor dostlar. Gidravlikası bor. Ana sizlarga antipress, padravnik. Choklarimizning holatlari dostlar. Hamda avtomashinaning tomonidan mana sizlarga ko'rinishi. Oke. Charchashlar yo'qmi? Ustitirlar yechilgan o'rtoqlar. Aha. Yaxshi. Keling endi 500 olib qo'y. Salomlar bormi kanalga aka? Tasib qo'ying o'zingizga. Quyidagilarga salom. Shuning like'larni bossin-a. Bossin like'lar. Hopa, tinch bo'ling. Aka, motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q qilingan. Pechkalar ishlaydi. Salon Nexia 2 qilingan. Salonlar o'rtoq mana tarpedar polni Nexia 2 hamda afishkalarini ham ko'ryapsizlar. Lux polni Nexia 2 qilib tashalgan. Dokumentlarga javob. Xullas mashina oladigan minarigan. Orqani ham bosib qo'ying bir ko'rib qo'yaylik bagajini. Olasiz, minib yurasiz o'rtoqlar. Bagajini ham ko'rsataman sizlarga. Mana chiqib tushish joylari, holatlari, ko'rinishlari. Aha, behijoat telefon qilasizlar. Bu tomondan hurmatli vatandoshlar, choklarini ukam deganlarga ko'ringlar, hamda o'ng tomondan ko'rinishi. Temir metan. Hop. Pollari mana sizlarga shumka qilib tashagan pol, nisti shumka. Aka narxini qancha deyapsiz? 4.5. 4.5 ming? 4.5 mingdan o'tib beraman. Variantki? Naqdga. Naqdga. Bartirgach. Yo'q. Bartirga kelisha olmaymiz, faqat naqdga. Bo'laradi aka. Bir qanchaga? 3.5 ming mo'ljal aka. Nomerni ayting. 90li 507-79-97. Bozor qilmadimlar? Yo'q, bozor qilmadim. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqib olib ketamiz, hurmatli vatandoshlar. Bemalol telefon qilasizlar. Ha. Avtomashinaning turishi. Hop, Cobalt 2018-2019. Kraska qanaqa? Kapotda bir qarish betnos bor. Yurganichi? 255 000 yurgan, rangi oppoq, balonlarimiz mana sizlarga holatlari do'stlar, ko'rinishi. Aka, qayerdagi mashina? O'zingizlar minib yurgan mashina? Egalaridan? Egalaridan, dehqonlardan gazlari bor, motorlari mana sizlarga ko'rib turibsizlar, akkumulyator holatlari. Motor rasxod? Yo'q. Xadavoy, korobka? Hadavoy, korobka zo'r, behijro do'stlar, mana sizlarga balonlarimiz. Endi salonlarning ko'rinishlari, Linonum, Polix, Dinya, Bar, Torpeda va orqa tomonlarini ham ko'rinish holatlari. Bemalol telefon qilaverasizlar aka, dokumentlari, mashinaning orqa qayerda ochiladi aka bagaj? Orqa kinopkaga. Bosib qo'ying. Mana holatlarimizni ko'rinish. Hop, orqaga spoilerlar, do'stlar, bu tomondan choklari, temir metan gaz balon, o'ng tomon holatlari. Narx qancha aka buni? Narxi 10 ming. Kami bor. Ozgina o'tib beramiz. Bozor qancha qildi? 97. 97 ga bermadingiz. Variantchi? Narxa kelsa. Bank barter? Yangi yilgacha kelishaveramiz. Barter bo'laveradi. Boshqa olasiz mashina. Captiva mali bo'lsa barter qilmaymiz. Ana bo'lmasa, konkret. Pul ko'pagan birada telefon qilaverasizlar. Captiva mali bo'lgan harakat. Nomerni ayting. 93-789-82-86. Bozoringiz bersin. Xo'p. Asakani mashinasiga telefon qilaverasizlar. 97 ga bermabdi.